o'zbekiston respublikasi prezidentining 2023 ming yigirma yil yigirma fevraldagi 27 son farmoni ijrosini ta'minlash shuningdek yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasini shahar avtomobillar emas balki piyodalar uchun g'oyasi asosida isloq qilish maqsadida 2023 yil 3 aprel kuni o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining yo'l harakati qoidalariga avtomobil yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan o'zgartirish kiritish to'g'risidagi 140 son qarori tasdiqlandi unga ko'ra 2023 yil 1 apreldan boshlab toshkent va nukus shaharlarida hamda viloyatlar va tumanlarning markazlarida transport vositalari harakatlanishining eng yuqori tezligi soatiga 70 kilometrdan 60 kilometrgacha tushirilishi belgilanganligi ma'lumot uchun qabul qilinishi vazirlar mahkamasining 2022 yil 12 apreldagi 172 son qarori bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalarining 78-bandi 2 ikkinchi xatboshisi nukus va toshkent shaharlarida viloyatlar va tumanlarning markazlarida shuningdek shaharlar hududlarida transport vositalarining tezligini soatiga 60 kilometrdan oshirmasdan harakatlanishga ruxsat etiladi tahririda bayon etilishi belgilandi